Navbatdagi fotosurat Sirdaryodan olingan. Ushbu surat ijtimoiy tarmoqlarda so'nggi 2 kun davomida keng ommalashdi. Juda ko'p gap-so'zlarga sabab bo'ldi va u yerda odamlar xayriya sifatida yuborgan kiyim-boshlar, uyda kerak bo'ladigan vositalar yaroqsiz ahvolda ko'chalarda yotganini ko'rish mumkin. Sirdaryo viloyati hokimligi ushbu fotosuratga munosabat bildirdi. Ma'lumotlarga qaraganda, ushbu suratlar Guliston shahridagi Zokirov ko'chasi 1-uyda joylashgan vaqtinchalik ombordan olingan. Xabaringiz bor, xayriya markazlariga kelib tushayotgan mana shunday yordamlarni qabul qilib olish, ularni joylashtirish, saralash ishlari bilan va dezinfeksiya ishlari bilan volontyorlar shug'ullanyapti. Ular mehnat qilayotgan paytda yomg'ir yog'ib yuborgan va shuning uchun ham ular mahsulotlarni bir joydan ikkinchisiga ko'chirishga ulgurmagan, deyiladi xabarda. Yomg'ir tingach, hamma ana shu vositalar o'z joyiga joylangan, to'g'rilangan, lekin qaysidir notanish kimsalardan biri ana shu yomg'ir paytida suratga olib olganligini mas'ullar aytib o'tyapti.